Bo'ldi, men Voy, film tatmay. Oh, Nega mangdingiz? Uyga mangdim, men bek sat ishlam og'rib Film ketdi. Tatmamsizmi? Tatmayman. Nimishqa? Beka, bek sat ishlam og'rib ketdi. Usqan, bek sat tutib ketdi, men so'qda. Voy, u usqan tutib ketgan, shillak tutib ketgan o'xshaydigan bir shu Ibrohim deb bir loban bor, Aman Esan degan yan uqamsiz? Uqma. Ha, asha degan basoz shu bundoq qarabla. Hozir juma telefonimni tutolmayman, tungmamni aytolmayman deydigan holat tushib qoldim men. Men ana asha gapiray bek usta, asha. Ha, men arsa. Loban, ma bilalla turibsiz ma yerda? Ma lazim film tatmayman deb jafosab ketib, usqunim og'irdi, u yerim og'irdi, bu yerim og'irdi deb. Tatmasiz nima ish qilsiz? Tatmay. Voy, og'rib ketgan yerga bir mana usqa og'rib ketgan ma usqan tableti. Ma yetugar ma talqonni. Necha pul sotsiz? O ikkisi 248 koy. 248 koy demaymiz. Meniki shu butun do'stlarimiz dorni kesallamsiz, oltinni kesallamsiz degan man dorni kesma endi. Mashinani qo'shibchu, iliq ikki tal bir anor sharbatingiz bormi? Ha. Shuni so'q qiling. Ha, bo'ldi. Ma'qulmi? Bo'ldi. Endi asli shu filmni tatmayman, so'xda mana shu bir 3-oy kirgan film tatay deb o'ylagandim, man so'qavadim endi. Qo'rqmasam bo'lgan g'o. Qo'rqmasangiz bo'ldi, har qanday sovuq muz deyasangiz paydo qildi baba. Muz yasam, gapingiz yesab, ha? Yesab. Ha. Telefon nomeringizni deb turing. Telefon nomerim 131 99 74 44 80. 131 99 74 44 80. Ma do'konda Aman Nisanning barliq uzuqliq mahsulotlari mana shu do'konda bor do'stlarimiz. Endi sog'lomlikdan maslahat olamsizlar va yoki ash naq maydonda do'konni o'zim ko'rib turib maslahat olibdim degan do'stlarimiz misha kelsanglar bo'ldi. Endi ishqib gulqandamsiz, mana shu oshqozon talnik issig'ini yondirgandamsiz, butun ishqib buyrakdamsiz, yurakdamsiz, ham sog'lomlikqa oid butun mahsulotning hammasi mush do'konda bor. Bu yerning adresi bo'lsa Shaharnaya Ittifoq kunligining, ya'ni mana shu Do'qmishga joylashgan Aman Inson uzuqliq mahsulotlarini maxsus setish do'koni. Unda bo'lsa, mush filmni mana shunaqa sog'lomlik mahsulotlariga ehtiyoji bor do'stlar ko'plab taqdim qilinglar. Rahmat sizlarga.